O'simlikli bor ekan. Mana bu o'simlikli gullar kim qaraydi Abdulla aka? Bunlarga hammasiga. Mana mana shu ildiz. Bu juda ham qadimiy. Aha. Mana shu ildiz. Bu ildiz 120 yillik ildiz. Mana shu ildiz. Mana mana shu. Aha. 120 yil. Butun umr havas qilasiz. Nima deysiz? Yuraklar siqiladi, boshqa bo'ladi, mana shundan foydalanamiz. Asablarni tinchlantiradi. Aha. Nega O'zbekistonga havas qilishadi? Bilasizmi? Bizi yerimizden dünya havası kılır. Ben uzun borup, uzun uzun bop gireyim ben bunu. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar, NTT telekanalda Toshona ko'rsatuvining yangi soni xonadoningiz mehmoni va siz bilan Kamina Botirxon Imomxo'jayev. Ko'rsatuvimizning bugungi qahramoni o'zbek xalqiga bir necha yildan beri xizmat qilib kelayotgan ajoyib ijodkor, xushovoz xonanda Abdulla Qurbonovning xonadonlarida biz bugun mehmon bo'lamiz. Va muzey uchun ularni ham xonadonlardan antiqa bo'lgan eksponatlardan birini olib kelishga harakat qilamiz. Toshona ko'rsatuv efirda barchaga a'lo kayfiyat yor bo'lsin. Ko'rsatuvimiz xomiylari bilan sizlarni tanishtiramiz. Doimiy xomiyimiz Nusi savdo belgisidan shirinliklar, pechenyelar, qandovlat mahsulotlari. Yana bir ajoyib xomiyimiz Ol savdo belgisidan har bir xonadon uchun zarur bo'lgan maishiy tozalash vositalari. Ko'rsatuvimiz bosh xomiyisi Zeloniy chay savdo belgisidan ayollarimiz uchun benazir yordamchi bo'lgan oddiy va avtomat kir yuvish vositalari. Aynan mana shu sovg'alarni olib ko'rsatuvimiz qahramonini xonadonlarga yo'l olamiz. Ona jonim siz mehribonim. Aziz teletomoshabin do'stlar, ko'rsatuvimiz qahramoni Abdulla Qurbonovning xonadonlariga tashrif buyurdik. Umid qilamizki, bugungi suhbatimiz sizlarga albatta manzur bo'ladi. Assalomu alaykum Abdulla aka, yaxshimisiz? Kayfiyatlar qanaqa? NTT telekanaldan Toshona ko'rsatuvidan sizning xonadoningizga tashrif buyurdik. Niyatimiz sizni xalqqa yaqinroq tanishtirish va umuman olganda muzey uchun antiqa eksponat olib ketish. Xo'p, Abdulla aka, bir savol. Mana juda ham ko'p san'atkorlar xonadoniga boramiz, juda ham chiroyli hovlingiz bor ekan. Mana bu eshik yog'ochdan. Nima sababdan yog'ochli eshik qo'ygansiz? Nima sababdan temir emas? Endi biz endi milliy qadriyatlarni qadrlab, haqiqatdan endi biz yoshligimizda yog'och degan narsani bizga yetishganki, yog'och yumshoq bo'ladi. Aha. Odamzod yumshoq bo'lish kerak, saxiy bo'lish kerak degan maqsadda endi shuni yog'ochni o'ydirib, juda ham chiroyli gullar bor ekan. Kelgan mehmonlarni ham yumshoq kayfiyat bilan kutib olasiz. Albatta. Yaxshi. Ichkariga kiring. Botirjon, xush kelibsiz ukam. Abdulla aka, qayerga qo'ysam bo'ladi? Mana shu yerga qo'ying. Ha, bu yerga. Ko'rdingizmi, ikkita Sherxon turibdi atrofida. Aha. Shu tosh oynaning surprizlarini. Sovg'alar qo'yib shundoq qo'rib turishadi. Bo'ldi. Abdulla aka, xonadoningiz juda ham chiroyli, juda ham shinam, ko'z tegmasin. Ko'p yog'ochlardan foydalanilgan ekansizlar qurilishda. Endi Botirjon, yog'och shunaqa narsaki, changi o'ziga tortib olar ekan-da bu. Aha. Bu tennis stolida kim tennis o'ynaydi? O'zingiz tennis ham o'ynab turasizmi? Inson sport bilan shug'ullanish kerak. Men ertalab tursam, bir payt farzandlarimiz ada, yoqqa boring, yoqqa boring deydi-ku. O'shaning uchun bolalarim, ertalabda sport bilan shug'ullaninglar. O'zingiz ham o'ynaysiz? O'zim ham o'ynab turaman. Nimaga? Uyda kim endi? Inson uchun eng zo'r o'ynaydigan o'yinchi. Shu Muzaffarim bilan Habibulloh ham. Ikkita o'g'lingiz. Ha, katta o'g'lim. Bitta qizim bor, Shahrizoda bo'lgan. Aha. U ham yaxshi ko'radi shuni. Ha, hovlingizni ko'rki mana bu supa, bu ham yog'ochdan yasalgan, juda ham bir qadimiy supaga o'xshaydi. Endi bitta bu supada aha, mani boyliklarim, mani davlatim, aha, mani xazinalarim, ota-onam. Shu yerda o'tirib sizni duo qilib ketganingizda har doim duo qilishadi. Onajon duo qiling, adajon duo qiling. Aha. Men ishga ketyapman. Shularning duosi bilan albatta. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Juda ham yaxshi. Hovlingizda juda ham chiroyli gullar, o'simliklar bor ekan. Mana bu o'simliklar gullar kim qaraydi Abdulla aka? Bunlarga hammasiga kelinimiz. Aha. Chanoz begim qaraydi. Bularning hammasini xojonam yaxshi ko'radi. Aha. O'shaning uchun xojonam kelganlarda mana shu gullar chala tursa, chiroyli bo'lib, o'zgacha bir manzara bo'lishi kerak. Yaxshi. Endi bugun keldingizlar biz xonadonimizga. Yaxshi niyatda. Yaxshi niyatda. Men har doim televizor ko'rib tursam, bir payt hamma
eski tiski narsalarni olib ketasiz. Bilasizmi shu? Eksponat. Qadimiy bo'lishi kerak. Qadimiy bo'lishi kerak. Men bugun bir narsa bermoqchiman sizga, Botirjon. Toshoyni ko'rsatuvga qo'ymoqchisiz o'yinga. Haqiqatan ham. Mana mana shu ildiz bu juda ham qadimiy. Aha. Mana shu ildiz, bu ildiz 120 yillik ildiz. Mana shu ildiz. Mana mana shu. Aha. 120 yil. Qo'y. Qarang, bu yil 20 yillik yubileyimiz, ha, Xudo xolisa. Katta to'yimiz. Men o'zim 35 ga kirgan bo'lsam ham, 20 yoshda yurgim keladi. Qilishday bo'ldi. Qilishday bo'ldi. Bu yil juda baxtli yilimiz. Butun dunyo bizga havas qilib turgan payt. Ilohim ilovanda butun umr havas qilsin. Mana shu yildizni demak toshoni ko'rsatuvni birinchi savolga qo'ymoqchisiz. Birinchi savolingizga shu savolni qo'yasiz. Demak, birinchi savolni e'lon qilaman. Aziz til tomoshabin do'stlar, siz NTT telekanalida toshoni ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz. Ko'rsatuvimiz qahramoni ajoyib xush ovoz xonanda Abdulla Qurbonovga birinchi savolni e'lon qilamiz. Savol quyidagicha. Bu narsaning qo'llari ko'p bo'lishiga qaramay, oyog'i bitta bo'ladi. Bu nima? O'ylash imkoniyati bor sizda? Bu narsaning qo'llari ko'p bo'lishiga qaramasdan oyog'i bitta bo'ladi. Keyin men qiynalmasdan javob bering. Xo'sh, demak bu? Bu gul. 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 Javobingiz gul. Boshqa qanday? Yaxshi variant. Yana bitta o'ylab ko'rsangiz bo'ladi. Bu narsaning qo'llari ko'p bo'ladi, oyog'i bitta bo'ladi. Oyog'i ildizda endi loyiga yerga tiqasiz, gul bo'lib o'sadi. Bundan ko'p qo'llari chiqishi mumkin. Quloqlari chiqishi mumkin. Demak, gul. Gul. Boshqa variant yo'q. Yana o'ylab ko'ring. Bu bitta variant. Gul. Gul. Shu javobda qolasiz. Aziz til tomoshabin do'stlar, ko'rsatuvimiz qahramoni Abdulla Qurbonov demak ushbu savolimizga gul deb murojaat qildilar. Biz esa javobni, to'g'ri javobni e'lon qilamiz. Abdulla aka, to'g'ri javob bu daraxt edi. Siz juda ham yaqin keldingiz. Lekin juda ham yaxshi fikrlayotgan edingiz. Haqiqatan ham gulga ham o'xshashib ketadi, lekin gulni turib-ku, mana daraxt, daraxtni qo'l haligi barglari daraxt ham gulam ham yerga kiradi, ha, Botirjon. Deb o'ylaysiz, lekin tuvedi ham bor-da gul. Endi nima tuvedi gul? Zitski bu narsaning qo'llari ko'p bo'ladi, oyog'i bitta bo'ladi. Qanaq qilib buni hammasi, hammasi bu indizam, gulam, daraxt ham hammasi. Siz gulni tanladingiz, lekin bu topishmoqni javobi daraxt dedi. Shuning uchun men yutqizdim. Mana bu ajoyib bo'lgan eksponat necha yillik? 120 yillik. 120 yillik yildiz bugundan e'tiboran bizning muzeyimizga yo'l oladigan bo'ldi. Men yutqizdim. Dunyo omon bo'lsin, omon bo'ling siz. Sizni sevarman. Dunyoda men yolg'iz sizni sevarman. Endi kim? Sizlar endi kim? Xo'liz menga juda ham yoqdi Abdulla aka. Bitta savol. Nimaga bu yer bir qavat, bu yer ikki qavat? Botirjon, men bu yog'ini bir qavat qilganimki. Mana ota-onam borlar, Xudoga shukr. O'shaning uchun bular mana shu birinchi qavatda yashashadi. Oldin u yoqdan ko'ra bu yog'ini qilganman. Shular uchun haqiqatdan ham ota-onamning yotadigan xonalari, o'tiradigan ayvonlari, kalavatlari bo'lgan. Keyin bularni muhabbat bilan men dunyoga kelganman. Rost. O'shaning uchun bular uchun bir qavat hamma narsa. Hamma sharoit qilib berganmiz. Bu yerda ikki qavatda bizni kelinoyingiz bor, bilasiz, Charoz begim. Abdulla aka, sizni bolaligingizda novvoy bo'lgan deb aytishadi ko'pchilik. Rostdan novvoyganmisiz? Men shunaqa bir odam bo'lganmanki, 7 yoshimda bozorda o'sganman, bozorda non sotardim. Men haqiqatan ham odam inson bo'lgandan keyin insonligini bilish kerak, Botirjon. Menga haqiqatan ham shunaqa tarbiya berishganki, o'zingdan kattani hurmat qil. O'zingdan kichkinani izzat qil. Non sotardik. Haqiqatan ham novvoychiligimni mendan chiqara olmayman. Shu uyimda ham ishonasizmi Botirjon? Novvoyxona qilib qo'yganman. Tandir bor. Tandir bor. Qayerda? Yuring. Ko'rsatasiz. Abdulla aka, demak sizni bolaligingiz o'sha mashhur tandirdan esdalik qilib hovliga o'rnatgansiz. Botirjon, bilasizmi ukam? Men bu narsani hech qachon esimdan chiqarmayman. Rost. Mana shu tanirda o'zim non yopib bera olaman. Bemalol. Haqiqat. Aha, qo'lingizdan keladi. Hozirgi paytda kelinoyingiz bitta o'zlari ora-orada vaqt bo'ladi hamma narsa. Somsa qilib beradilar, non yopib beradilar. Mehmonlarni kutsa bo'ladi, bemalol. Endi bu mehmonxona deb et. Hammamiz dunyoga mehmonmiz. Keldi, ketdi-ku. Ko'p. Shuning uchun kelinoyingiz
Bu tandırı kursatayım mı bir içlerimle, bir koruyla? Aha. Kaya. Bu ne deyildi bu? Namını mı? Kokpağı mı yendi? Kokpağı yendi. Yok, koyamazdın. Nam pişirdi. Nam pişirdi. Eğer nam yemezseniz, bunu izletmeyin. Ne işle nam getirdi Abdullah ki? 28. Sana gelsin. Yani ne kereyi böyledi bu? Ali uzadigenler diyor mu? Hamma narsası. Ancakları bu. Hamma narsası. Lekin... Bu ne dedi bu? Bu çakiç. Aha, çakiç. Bu namını çırağıyla yıkıladı. O da non çıralı, non aziz. Non beziydi, adaşmasam. Hani ortası gibi... Ortası gibi, çakış burası. Ama hakikaten en kadirli nesillerine bir tanışım. Sebep? Sebep, bolaligimde bunu kopuşuna gelmem. Haa, bu demek cüdeyen bir kadir mi? Hakikaten. Ne çiğil oldu bunu? Yani bu, olsa bir 20 yıl olmaz, yani bir 25 yıl olandır. Menge yoktu. Eğer haklısanız, Toshoyna ko'rsatuvimizni, mana şu ikinci savolga, mana şu çakışını koysanız bo'ladi, muzeyde sababı bunaqa eksponat yok. Peki, ben de kadırlıyım. Aha. Siz eğer alıp getirmeniz, siz bakıyorsunuz. Ya, ben adli tarzda alıp peşini yaptım yok, savol elan kılayım. Ben her daim gidiyorum. Eğer de siz savolga doğru bana cevap verseniz, bana bu eksponat siz yüzde koladı. Eğer de not doğru cevap elan kılsanız, aynen bana şu çakışını biz muzeyde alıp getirmeniz. Zor eksponat. Kadırlı Sili Tomoşu dostlar, siz NTT Sili kanalda Toshoyna ko'rsatuvini tomoşa kılayapsız. Abdulla Qurbonov acayip ijodkorimizdan, bolalikdan xotira, mana bu çakış sanoqli dakikalardan sonra muzeyga ketishi mumkin. Tayyorsiz? Tayyor. Savol elan kılayım. Savol quyidagicha. Bu narsani hamma tursa ham, u hech kimdan xafa bo'lmaydi. Bu nima? Bemalol o'ylab ko'rsangiz bo'ladi. Insonmi yoki narsa deyilyapti, narsa deyilyapti. Nima bo'lishi mumkin? Lekin siz juda ham ko'p foydalanasiz bu narsadan. Tilmi? Tilni turtmaysiz-ku. Chakich ketib qoladi muzeyga. Abdulla aka, javob variantlarini o'ylab chiqing, bir bor. Bu narsani hamma tursa ham, u hech kimdan xafa bo'lmaydi. Havo bo'lishi mumkin. Nimaga havo? Izlasin. Havodan foydalanasiz. Ha? Nafas olasiz, nafas berasiz. O'shanda shunaqa bo'lishi mumkinki, hech kim xafa bo'lmaydi, deymi? U ham hech kimdan xafa bo'lmaydi. U hamma turta odamlar. Yo'q. U lekin siz har kuni turtasiz u narsani. Bu bitta variant. Yana o'ylab ko'rsangiz bo'ladi. Siz shunaqa savollar berasiz, bilasizmi? Insonni qiynab qo'yasiz, haqiqat. Bu bilasiz, Toshoyna ko'rsatuvda mantiqiy hazillarimiz o'ylantiradigan savollar. O'sha sizni ko'p ko'raman-da shu yerda ko'rsatuvda. O'ylantirib qo'yadi odamni. Nima bo'larkin? Nima bo'lishi mumkin? Nima bo'lishi mumkin? Nima deb o'ylaysiz mana? Sizga shahar. Ha, demak shahar. Chakich. Lozimmi? Ketib qoladi. Mayli. Muzeyga. Mayli. Tayyor. Mana qiynab qo'yaman. Yaxshi. Aziz Sili Tomoshabin do'stlar, qahramonimiz, ajoyib ijodkor, xushovoz xonanda estradamizni yorqin vakillaridan Abdulla Qurbonov ikkinchi savolga ikkita qo'llarini ko'tarib, shahar e'lon qildilar. Ojizman deyaptilar. Demak, to'g'ri javob e'lon qilaman. Bu oddiy eshik edi. Sababi har kuni eshikdan foydalanasiz, turtasiz, bu hech kimdan xafa bo'lmaydi. Kuniga nechta odam eshikni ochadi, yopadi, ochadi, yopadi, turtadi, qattiq yopadiganlar bor. To'g'rimi? Roziman. Rozisiz. Bugundan e'tiboran ushbu Abdulla Qurbonovga tegishli bo'lgan ularning bolaligidan xotira bo'lgan mana bu chakish bizning muzeyimizdan o'z o'rnini egallaydigan bo'ldi. Men bundan xursandman. Sarablarga sajda qildik 70 yil biz. Sen yo'l boshla yo'l och endi o'zbek mama. Ko'rsatding o'zing yaxir. O'zbek mama. Ye Botirjon kirdi. Abdulla aka, bu yuqori qavatda ham, o'zi umuman uy ichida ham juda ham ko'p yog'ochlardan foydalanilgan ekan. Buni ham bir o'ziga yarasha hikmati bo'lsa kerak, yo'q, aynan shunaqa dizayn tanlaganmisiz? Bu inson avlodga ehtiyot qilish kerak-da. Bizdan keyin keyin qoladigan baribir kelajagimiz yoshlarni qo'lidagi, baribir, to'g'rimi? Albatta. Nimaga meni aynan ikkinchi qavatga taklif qildingiz? Mani ijodxonam shu. Ha, shu yerda. Men ijod qilaman shu yerda. Abdulla aka, bu yer ijodxonami? Men albatta. Men haqiqatan xizmatdan kelaman. Bu akvarium bekorga emas. Yuragingiz siqiladi, boshqa bo'ladi, mana shundan foydalanaman. Asablarni tinchlantiradi. Mana oilam.
Bu yerde hem katta farklı. Şovga diyen ukan var. Şunu menge çizdirilirken. Yakşı. Yakşı. Türlü kıl eksponatla varırken, bu adışmasam Oscar. Ben Oscar'ım Amerika'yı varırkeninde okuyamam. Amerika'yı varırkeninde Amerika'yı adamın şuna kadar da giyip bize giyip. Uzbekistan'ın bütün yeryüzü havası kınadı. Aketullah'da, Madine'de, başka başka milletlerde, yerletlerde Uzbekistan'ın mihir başka neydi? Hakikaten Uzbekistan'ın bütün dünya yakışık oradı. Bahtayan bir gördünüz. Ha, üyde. Bizi baylıkınız. Nereye Uzbekistan'a havası kılışıdı? Bilesin mi? Bizi yerimizden appa narsa pişip çıkardı. Bakta, ok altın. Ok altın. Şen için bütün dünya havası kılışıdı. Ben uzun barıp, uzun bak giyemem bunu. Yaxşı. Bu sazla kayırdan ki giyem? Bunların hamlası, şey, sazandalarıyız, faydalanışardın bu sazlada? Şimdi buraya sazandaların gibi yerin yok. Bunlar ne giy? Sebabı? Bunu Kamilcan Otan Niyazıf diyen üstadımız oldu. Aha. Kamilcan Otan Niyazıf tarları benim kolumda. Bu, Kamilcan Otan Niyazıf tarları. Aha. Hayır. Bu Fattahkan Ahmet Ali İfti tamburları. Ya hayır. Üyen müziği bulup getirip diyor. Bu saz kim mi ki? Bu Türkiye'den ben gibi bir varış. Aha. İbrahim Tatlısas diyen hafız bari. Aha. Şimdi müzikantları ben gibi bu iki de saz bir varış. Bunun üstü sakı. Uzbekistan'da en hürmetli bugün Sakıcan Kadirov. Sakıcan Kadirov üstü. 1994 yılı o zaman itimas menge maşınlığa saskı verin. Hayır. Bu ne sizin için cüdeyim kadirli? Elbette. Bu ne menge koyar mıyız? Yok. Yakşı. Bugün Toshoyni ko'rsatuvimizda üçüncü savolga qaysi eksponatni qo'ymoqsiz? Bu yerde cüdeyim koyup eksponatlar var. Xohlaganingiz bor. Ya endi bu lekin bir narsa bermoqchiman, mana shu Oscar bermoqchiman sizlarga. Ha, endi mana shu Oscar. Aha. Toshoyni ko'rsatuvini butun dunyo ko'rsin. Butun dunyo bilsin. O'zbekiston o'ziga bek mamlakat. O'yinga qo'yasiz. Ha, bo'ldi, kelishdi. Oscar. Gap yo'q, hali hech kim bunaqa mukofot sizga bermagan edi. Uchinchi savol beraman. Xo'p, bo'ladi. Uchinchi savol juda ham jiddiy. O'ylantiradigan hazilomuz emas, haqiqatan ham jiddiy savol. Agarda siz uchinchi savolga to'g'ri va aniq javob e'lon qilsangiz, Oscar xonadoningizda qoladi. Agarda noto'g'ri javob e'lon qilsangiz, Oscarni biz muzeyga olib ketamiz. Xo'p bo'ladi. Tayyorsiz. Aziz tomoshabin do'stlar, siz MTT telekanalida Toshoyni ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Qahramonimiz ajoyib ijodkor xushovoz xonanda Abdulla Qurbonovga uchinchi savolni e'lon qilaman. Savol quyidagicha. Abdulla Qodiriy ilk asarlariga qaysi taxallusni qo'llagan? Inson o'zining tarixini bilish kerak, baribir. Siz aytgan savolga Jilqinboy degan taxallus bilan chiqqan-a? Demak, javobingiz? Javobim Jilqinboy. Jilqinboy taxallusida? Taxallusida? O'zini ma'lum qilgan hamma. O'zlarini ma'lum qilganlar. Boshqa javob yo'q. Yo'q. Javobingiz qat'iy. Javobingiz qat'iy. Kelishdik. Aziz tomoshabin do'stlar, MTT telekanalida Toshoyni ko'rsatuvimizning qahramoni Abdulla Qurbonov bizni 3-chi savolga to'g'ri javob e'lon qildingiz. Tabriklayman Abdullaga qoyil. Albatta, albatta Jilqinboy. 3-chi to'g'ri bo'ldi. Ikkita savolga noto'g'ri javob e'lon qildingiz, lekin 3-chisini topdingiz. Men kayfiyatim biroz tushdi. Bilasizmi nimaga? Sababi mana bu Oscar bizni muzeyda, lekin bunaqa eksponat yo'q edi. Afsus, sizning xonadoningizda qoladigan bo'ldi. Aha. Nega? İnsan ketsa açınış gereğmez, kese kursan buluş gereğmez. Başı Toshoyni ko'rsatuvi, bütün dünya korsun, bütün dünya bilsin. Bana, topsamam savol cevap. Müzeyge. Müzeyge. Oscar. Koyun. Bergen sohbet için teşekkür ederim. Abdulla ke, biz ham MTT telekanal ijodkorlari, Toshoyni ko'rsatuv ijodkorlari sizga xonadoningizga quruq kelganimiz yo'q, ajoyib sovg'alarimiz bor. Ruxsat bersangiz, mana shu sovg'alarni sizga topshirsak. Xo'p, bo'ladi. Sevgi bahori, ko'ngil ifori, arim muhabbat, sen qalbimda gavharim, borim muhabbat, yorug'ding men, ko'nglim Aziz tomoshabin do'stlar, MTT telekanalida Toshoyni ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Ko'rsatuvimizning eng hayajonli lahzalari, ko'rsatuvimiz qahramoni ajoyib ijodkor xushovoz xonanda Abdulla Qurbonovga
Ko'rsatuvimiz qonun qoidasiga asosan sovg'a topshiradigan vaqt keldi. Siz berilgan 3 ta savoldan 2 tasiga noto'g'ri javob e'lon qildingiz. Bor yo'g'i bittasiga to'g'ri javob e'lon qildingiz. Shuning uchun 3-chi savolga to'g'ri javob berganingiz uchun tashoyni ko'rsatuvdan sizga antiqa sovg'a topshiraman. Doimiy homiyimizdan mana shu ajoyib bo'lgan yozda ham, qishda ham foydalanishingiz uchun mana bu termosni topshiramiz. Choylarimiz sovib qolmasin. Choylaringiz ham sovimaydi. O'zimiz ham sovib qolmaydi. Sovigan choy ham muzdek bo'lib turaveradi. Yozda ham, qishda ham foydalanamiz. Bu hali hammasi emas, sizga yana beradigan sovg'alarimiz bor. Ruxsat bersangiz, mana shu sovg'alarni ham topshirsak. Abdullaga sizga, xonadoningizga, farzandlaringizga ko'rsatuvimiz homiylarining ajoyib sovg'alari bor. Ruxsat bersangiz, mana shu sovg'alarni topshirsak. Nusi savdo belgisidan shirinliklar, pechenyelar, qandolat mahsulotlari farzandlaringiz uchun. Har bir xonadon uchun zarur bo'lgan maishiy tozalash vositalari ajoyib homiyimiz Ol savdo belgisidan kelinoyimga. Va yana bir ajoyib bosh homiyimiz, ko'rsatuvimiz bosh homiyisi Zeleniy chay savdo belgisidan oddiy va avtomat kir yuvish vositalari. Bularning barchasi sizni farzandlaringizga, kelinoyimga, mana shu xonadon uchun Qurbonovlar oilasiga. MTT telekanaldan toshani ko'rsatuvdan. Qarang, shunaqa bir keldingiz mana xonadonimga. Ham shirinlik ham tozalik. Bizning boshimizda turgan insonlar doim salomat bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz va sizga katta rahmat, tashakkurlar izhor etamiz. Salomat bo'ling. Aziz teletomoshabin do'stlar, biz esa bugun ko'rsatuvimiz qahramoni ajoyib xushovoz xonanda Abdulla Qurbonovning xonadonlaridan qo'lga kiritilgan sovg'alarni olib, to'g'ri muzeyga yo'l olamiz. Muzeyga quruq qaytganimiz yo'q. Abdulla Qurbonovning xonadonlaridan 3 ta antiqa eksponatni olib keldik. Umid qilamanki, ushbu eksponatlar sizlarga ham ma'qul kelgan. Aynan mana shu ajoyib buyumlar bugundan e'tiboran bizning muzeyimizning ko'rkiga aylanadi. Siz MTT telekanalida toshoyna ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Yarim soat mobaynida Kamina Botirxon Imomxo'jayev qo'ldan kelgancha yaxshi kayfiyat ulasha olgan bo'lsam, oliy maqsadimiz shu. Aynan mana shu nuqtada ko'rsatuvimizga yakun yasab qolamiz. Navbatda yana oldinda qiziqarli suhbatlar, ajoyib ijodkorlarning chiqishi kutilyapti. Toshoyna ko'rsatuv nihoyasiga yetdi. Sog'lik salomatlikda ko'rishguncha MTT'ni kuzatishda davom eting. Xayr. Zeleniy chay kir yuvish vositasi.